Quyoshning atrofida uchar sakkiz sayyora, Singlisiga bir kuni sanab berar diyora. Birinchisi Merkuriy, eng kichigi ham shu yer. Ikkinchisi Venera. Venera, uchinchisi bizning Yer. Keyingisi Keyingisi Mars bo'lsa, Mars bo'lsa, beshinchisi Yupiter. Yupiter. Yupiter sayyorasi. Yupiter sayyorasi eng katta sayyoradir. Yana biri. Yana biri ulkandir. Uning nomi Uning nomi Saturn. Saturn. Yettinchisi Yettinchisi ulkan Urandir. Urandir. Eng so'nggisi bu Eng so'nggisi bu Neptun. Neptun. Shohzamonga olqishlab qo'yaylikchi.